Because there are so much information and also Chinese government's own leaked data, UN report documenting the genocide of the Uyghurs and the Sharqiy Turkistondagi 10 yildan buyon davomlashib kelayotgan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini dunyoga anglatish uchun nurg'unlagan ajrlar, vaqtlar sarf qilindi. Yillardan buyon Osiyo, Afrika, Yevropa va Amerika qit'alaridagi xili ko'p davlatlarga zulm ostidagi Uyg'urlarning azobliq nidolari yetkazildi. Texi bir ay ilgari millatning bu fojiasi O'rta Amerikadagi Panama davlatida kun tartibga kelgan edi. Bu qatim qadimki Maya madaniyatining büyüklerinden biri bo'lgan Guatemala davlatidami muhim faoliyatlar elib berildi. Nobody should come back and repeat what the Chinese government wants them to see and say. They should be very careful and do not become the Chinese Communist Party's mouthpiece. Uyghur Hareketi Teşkilatı'nın direktörü Ruşen Abbas Hanım bilen Uyghur Tədqiqat Merkezi'nin direktörü Abdülhakim İdris Efendiler 5. April Guatemala'da Amerika elçixanası, Tayvan elçixanası ve Guatemala Taşqi İşler Ministerliği birlikte orlaştırgan xalqaralıq hemkarlıq ve terbiyeleş ramkisi muhakeme munbiri, tor bexatarligi ve dijital ul asliha qurilishi yig'iniga qatnashdi. Ular bu fursatdan foydalanib Uyghur irqiy qirg'inchiligining realniy vaziyatini, Sharqiy Turkistondagi majburiy emgakning ko'lamini, Xitoy hukumatining ilg'or texnikalari va digital nazorat qatorliqlarni qanday qilib Uyghur irqiy qirg'inchiligiga qo'llanayotganligini, chegara halqagan bostirish siyosatlarini hamda Xitoy Kommunistik partiyasining dunyoviy erkinlikka, inson haqlariga shakllantirayotgan keng ko'lamli tahdidlarini Guatemala'da tunji bo'lib diplomatik suhbat ustiliga elib keldi. Uyg'ur xalqining beshiga kelayotgan fojialarning bu dunyodagi erkinlik va demokratiyaga ahamiyat beradigan har bir millat uchun bir ogohlantirish ekanligini tushuntirib, xalqaro jamiyatni yana bir qatim sagitdi. Ruşen Abbas Hanım Guatemala, Amerika ve Tayvanlik mutaxassislar bilan birlikda bir panelda so'zildi ve konferansning yapilish nutqini Uyg'urlarning ahvollarini tafsiliy tunishtirgan rasmli tushuntirishlar bilan oxirlashtirdi. Yig'inga bir qism davlatlarning bosh elchilari, diplomatlar, akademiklar ve tadqiqotchilar qatnashdi. Ruşen Abbas ve Abdülhakim İdris Efendiler yığın esnasında Amerika'nın Guatemala'daki baş elçi vekili John Barrett, Guatemala'nın muavin taşqi işler ministri Maria Luisa Ramirez, Japonya'nın Guatemala'daki baş elçisi Kuana Ryosuke, Tayvan'ın Guatemala'daki baş elçisi Viviya Chang qatarlıqlar bilan ayrım uçuruşup Sharqiy Turkiston meselesini texmi chonqur anglatdi. Xitoyning Sharqiy Turkistonda umumlashtirgan yuqori texnologiyalik digital nazorat va bostirishlari haqida Ruşen Hanım va Abdülhakim Efendilerning bergan ma'lumotlari Guatemalaning tangliq shaxsiy oliy maktablaridan biri bo'lgan Galileo Universiteti o'quvchilarining jiddiy diqqatini qo'zg'adi. Bu leksiyaga Galileo Universitetining sistema qurilishi, telegraf, elektron ve energiya sistemasi kasbidagi professorlar, o'quvchilar qatnashgan bo'lib, ularga Xitoyning sun'iy idrok, chiroy tunish va cho'ng sonliq ma'lumot ul aslihalaridan foydalanib, Uyg'urlarga qarata yurgizayotgan texnik qirg'inchiliklari tushuntirilgan edi. Thank you so much, and hello everyone. It's so exciting to be among you young students.